Mana zo'r четкий, блин. Четкий. Musharrafxon, yana bitta narsa toping, ikki kishi. Ha, bo'lasizlar bo'lmasam, tezlashing. Yo, assalomu alaykum. Komandir qalay yo'q? Biz uchastkoy zo'r ishlaydi-da. Ha, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bayramlarmi qalay, yaxshimisiz? O'zini daraxtga qoqilmadi. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Bayramlarmi? Qalay, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz? Yaxshimisiz? Komandir qalaysiz bayramlar? Chetki bo'lib qolibdi park. Yaxshi. Hammasi. Lekin syomka bekor oldingizda shu. Ha, nega yaxshi park? Park chetki bo'lyapti. Hamma yoqi. Oldingi Bo'ldi, cho'tki. Ha, chetki. Hammasi chetki. Mana zo'r hammasi, молодец. Ancha o'zgarish katta bo'ladi. Mana Angrenda, молодец. Gap yo'q, молодец. Hokim Alisher ham zo'r ishlayapti, молодец. Yangi kelgan nachalnik ham zo'r ishlayapti. Mana bu Gulnurus nachalnik Vohid ham zo'r ishlayapti, молодец. Otasiga ham prokurorlar ham yangi kelgan prokurorlar Sanjar, prokuror Aliyorlar ham zo'r ishlayapti. Молодец. Uchastkoylar ham zo'r ishlayapti, молодец. Hammasi zo'r ishlayapti mana da. Angren gullayapti. Zam hokimlar ham zo'r ishlayapti. Mahalla raislari ham молодец. Ancha Angren o'zgarish katta bo'ldi mana. Cho'tki hammasi yaxshi. Mana cho'tki hammasi zo'r, hammasi zo'r ishlayapti. O'rta prezident Shavkat Mirziyoyev mana. Cho'tki. Zo'r bo'lib qolibdi park. Assalomu alaykum, bayramlar bilan. Qalay yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi hozir? Hammasi zo'r, ha, shu rasmga olyapman-da videoni. Zo'r hamma yaxshi. Maqtayapman Angren. Yaxshimi aka? Yaxshi. Kim bo'lib ishlaysiz bu yerda? Qayerda? Bu yerda, hokimiyatda. Parkdami? Parkni xo'jayinimi yo hokim? Yo'q, Zam ish hokim. bilan keldim, aylanib. Ha, qayerdan bo'lasiz siz? Angren, ha. Meni tanidingizmi? Men Qo'shloqdan, eski Qo'shloqdan. Endi qishloqdan kelganmiz, endi shahar ko'rmaganmiz aka. Mayli, ishingizni rivojini bersin, mayli. Bayram bo'ladi. Ha, bor, bo'ldi, bo'ldi. Nechida boshlanadi aka? Bo'ldi, gap yo'q, mayli. Ana bayramlar. Zo'r ishlayapti, молодец. Ya cho'tki bo'lib qolibdi hammasi. Ha, prezident so'radida mendan. Prezident Shavkat qanday Angrenda? Menga videoga olib turinglar, men gapiraman. Mana, mana shunday. Olyapman, ko'ring. Ketyapman. Assalomu alaykum. Qalay so'rashman. Bismillahirrohmanirrohim. Bayramlaringiz bilan. Bayramlar mana. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyev. Yaxshimisiz? Mana bayramlar mana Navro'zlar. Mana zo'r cho'tki. Mana Angren parki ham gullab qoldi. Rahmat. Bir ikki marta murojaat qilganim qildida, to'g'ri mana. Shuni orqasidan, ha, to'g'rimi, oldingizda zapislar bor. O'rta prezident, rahmat sizga mana. Sizdan bitta iltimos. Mana shu mana parkni yana bundan ham zo'r gullatish kerak. Mana zo'r ishlayapti. Mana Alisher hokimimiz ham zo'r ishlab qoldi. Молодец, gap yo'q. Hamma yoq gullatyapti. Nachalnik ham yangi kelgan ham zo'r ishlayapti. Yangi kelgan nachalnik GAI ham zo'r ishlayapti. Prokuror Aliyor, yangi kelgan prokuror zo'r ishlayapti. Zam haligi prokurorlar bor, Sanjar, Asliddin, ana nimalar ham hammasi zo'r ishlayapti. Gulnurus bor, vaqt nachalniki. Bo'laversin narsa. Vohid aka, ular ham zo'r ishlayapti. Молодец hammasi. Mana hokimlar ham zo'r ishlayapti, зам lar ham, mahalla rais. Mana чётко mana bayramni boshladik biz mana. O'rtoq prezident, gap yo'q, молодец. Mana to'g'rimi? Ha? Prezident qadriga borish kerak, to'g'rimi? Mana shunchalik, ha? Birinchi o'rinda bizga tinchlik kerak, to'g'rimi? Mana ko'rib turibsiz, Tojikiston urush, Qozog'iston urush, Qirg'iziston urush, Afg'oniston urush, Checheniston urush, to'g'rimi? Hamma yoq urush, hamma yoq. Amerika, hammasi bitta O'zbekiston. Qana, bismillahir. Ya Allohim, butun dunyodagi insonlar, yaxshimi, yomonmi, do'stmi, dushmanlar ham. Mana shu yerda omon deb turgan aka ukalarimizni hammamizni Allohim birinchi o'rinda yomon ko'zlar g'arazli dushmanlardan o'zing saqlagin. Yomon ko'zlar g'arazli dushmanlar oldida yuzimizni yerga qaratma, sharmanda qilma, hech narsaga muhtoj qilma. Bizlarni yomon yo'llardan, harom yo'llardan adashtirgin. Yaxshi yo'llarga boshla. Yomon insonlar, g'arazli dushmanlarni uzoqlashtirib ber, yaxshi insonlarga andash. Yaxshi insonlar bilan tinch omon ishlab, tinch omon yashab, o'ynab, kulib, yarab yurak. Allohim hamma narsaga o'zing qodirsan. Allohim butun dunyodagi insonlar, yaxshimi, yomonmi, do'stmi, dushmanlardan xonadon. Mana shu yerda xizmat qilayotgan aka ukalarimiz hammamiz xonadonimizga Allohim birinchi o'rin tinchlik, sog'lik, rizq nasiba, fayz baraka bergin. Ketmas tugamas adolat ber, Xudo Parvardigorim. G'oyibingdan ber, Xudo Parvardigorim. Yurtimizdan chiqayotgan avtomobillar Cobalt, Captiva, Efka, Lacetti, Jeep Pradalarda yurish nasib etsin Allohim. O'zing imkon ber. O'zing nazarda tashlab, o'zing yetkazgin shu kunlarga. Hamma narsaga o'zing qara. Allohim butun dunyodagi insonlar, yaxshimi, yomonmi, do'stmi, dushmanlardan farzand. Mana shu yerda xizmat qilayotgan aka ukalarimiz hammamiz o'g'il, qizlar, nevara, chevara, begonalarimiz ham universitetlarda qiz diplomga bitirib, yurtimizda eng katta korxona direktorlari bo'lib ishladi. Allohim hamma narsaga o'zing qara. Chempion bo'lsin, yurt bosh elga, xalqqa, ota-onasi bizlarga erishiladi. Allohim hamma, Allohim butun dunyodagi insonlar, yaxshimi, yomonmi, do'stmi, dushmanlardan. Mana shu yerda xizmat qilayotgan aka ukalarimiz hammamizni Allohim ishlarimizni rivojini bergin. Mushkullarimizni oson qil, Xudo Parvardigorim. Planlari ochiq bo'lmasa, yuzlarimiz yorug' bo'lib, butun dunyoni eng oldin insonlar bo'lib yurish nasib etsin Allohim. Hamma narsa o'zing qildi. Allohim mana shu yerda omin degan insonlar 2024 da oshmagan ishlar 2025 amalga oshsin. Boshlariga boshqin. Allohim hamma narsaga o'zing qodirsan. Ey Allohim, mana shu kunlarga yetkazganiga shukr. Mana O'zbekistonimiz tinch. Mana ro'zalarni tutyapmiz. Kimning orqasidan? Yurt boshimiz orqasidan, mana prokuror, начальник, militsiya, hokimlar orqasidan mana taravihlarga borib kelyapmiz. Taravihlarni mazza qilib o'qib kelyapmiz. Yana nima kerak, to'g'rimi? Mana bayramlar bir Allohga shukr qilishga yetkazganiga, to'g'rimi? Mana ko'rib turibsizlar, Tojikiston urush, Qozog'iston urush, Afg'oniston urush, Rossiya urush. Hamma nima? Allohim hamma narsaga o'zing qodirsan, Allohim. Mana ko'rib turibsan, Allohim. Hamma ko'rdi, hamma bitta O'zbekiston tinch. Mana hokimlar zo'r ishlayapti. Prokuror, зам начальник lar hammasi yaxshi ishlayapti va taravihlar o'qiyapmiz. Hammasiga shukr hazin olib. Allohim hamma narsaga o'zing shu kunlarga yetkazganiga shukr. Mana shu ro'zalar tinch omon kelayotgan bayramlar bilan hammalaringizni Navro'z bayramlari bilan. Undan keyingi hayit katta bayramlar Allohga shukr yetkazgan. Mana yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz tinch bo'lsin, shaharimiz tinch bo'lsin, mahallalar tinch bo'lsin, qo'shnilar tinch bo'lsin. Allohim hamma narsa. O'rtoq prezident, sizdan bitta iltimos, mana shu bayramlarga oylikni obodonchilik ishlayotgan insonlarni oyligini oshiring bir nimalarni oyligini haligi shaxtyorlarni, vrachlarni, o'qituvchilarni, militsiyalar, milliy gvardiyalarni, воен larni, SMBlarni, prokurorlarni, начальник hammani oyligini oshiring. O'rtoq prezident, sizdan mana mingga kiring, baxtimizga omon bo'ling, yurtimiz omon bo'lsin, yurtboshimiz omin. Allohu akbar, yetkazgan shukr. Yaxshi kunni ko'rsin Alloh.